Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Sof savdoda yangilik. Agarda siz 3 oyda soch va soqol chiqaradigan, 1 oyda semirtirib ozdiradigan, tanadagi oq dog'lar va psoriazni yo'qotadigan, 1 oyda qorinni yo'q qilib, press chiqaradigan mahsulotlardan xarid qilsangiz, sovg'a sohibiga aylanasiz. Sovg'alar ichida telefon ham bor. Bundan tashqari har juma kuni Rossiyaning barcha shaharlariga bepul yetkazib beramiz. Ko'rib turgan raqamlaringizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram, Imo'da yozing. Turmushga chiqmoqchi bo'lgan opa-singillarim, agarda sizlar bu maslahatga quloq solib amal qilsangiz, inshaalloh baxtli bo'lasiz. Negaki, kunimizda yosh oilalarni ajralib ketishi juda ham ko'payib ketdi. Bunga asl sabab qizlarni bo'yin egmasligidir. Qiz bolani vazifasi Rossiyada ishlash yoki bo'lmasam chet elda o'qish emas. Iloji boricha oila qurib, farzandlarini tarbiyasi bilan shug'ullanishdir. 11-chi hikoya kelin bo'luvchi qizga beriladigan o'git. Bu hikoya juda mashhur, ibrat darsi beruvchi bir diniy hikoyadir. Aqlli qizlar onalari va kelin bo'lguvchi qizlar uchun ibratli bir hikoya. Bu hikoya shunday bir qiz haqidagi hikoyaki, uning otasi qabila boshlig'i, qabiladagi barcha odamlar uning amridadir. Bir rahbar, alloma otaning qizi. Onasi esa juda aqlli, oqila, hayotni yaxshi bilgan islom onasidir. U boshliqning, rahbarning xotini, yaxshi bir oiladan chiqqan ona. Bu qiz shunday bir oila qiziki, boylik, maqom, shuhrat, rutba, mavqe ularda bor. Siz hozir qiziga onasi tarafidan berilgan 10 o'gitning hikoyasini o'qiysiz. Yozish bizdan, o'qib ibrat olish sizdan. Xalqqa ta'sir etish janobi haqidandir. Mashhur rivoyatga ko'ra, Xorisning qizi Asmo kelin bo'lib kuyov uyiga, hojasining uyiga ketadigan kun onasi Umoma tomonidan unga shunday nasihat berilgan. Bolajonim, sevikli qizim, meni yaxshilab tingla. Nasihat har kimga lozimdir, o'git hammaga zarurdir. Nasihat bilmaganga o'rgatadi, bilganning esiga soladi. Din nasihat bilan tik turadi. Nasihat tinglaganlar dinni juda yaxshi o'rganadilar. Nasihat tinglab yurganlar dunyoda mas'ud va baxtiyor bo'lurlar. Sevikli qizim, agar bir qiz ona va otasining kambag'alligi uchun erga berilishi kerak bo'lsa edi, sen hech zamon uzatilmagan bo'larding. Chunki otang juda badavlat, katta shuhrat, maqom va e'tibor sohibidir. Sen shunday bir odam qizisan. Lekin hayot boshqachadir. Alloh bizlarni yaratgan va biz uchun hayot qonunlarini bergan. Har bir yoshdagi inson Alloh bergan qonunlar chegarasida hayotini o'tkazadi. Alloh bergan qonunga ko'ra hayotga qadam qo'yadigan vaqt kelganda har bir qiz bir hojaga, har bir hoja bir ayolga muhtoj bo'ladi. Erkaklar xotinlar uchun, xotinlar esa erkaklar uchun yaratilgandir. Ya'ni bir xotin bir erkak bilan, bir erkak esa bir xotin bilan do'st, mahbub va mahbuba bo'lib oila qurmoqlikka muhtoj shaklda yaratilgandir. Bu Alloh qonunidir. Bu qonunni hech kim buza olmaydi. Bu qiyomatga qadar davom etadi. Shu sababli sen qizim, tug'ilib o'sgan va voyaga yetgan uyingdan, yayrab, yashnab, o'ynab yurgan yeringdan chiqib, o'zing bilmaydigan notanish bir uyga borasan. Shunga qadar o'zing yaxshi bilmagan inson uyiga, o'z uying bo'ladigan uyga borasan. Ey mening jigarporam, suyukli qizim, ko'zimning nuri, bolajonim, senga shularni aytaman. Sen ul zotga, ya'ni eringa shunday xizmat qilki, ul ham senga qul bo'lsin. Sen unga yer bo'lki, u senga osmon bo'lsin. Sen xojang, eringa bir uy bo'l, ul senga ustun bo'lsin. Sevgili qizim, endi sen meni diqqat bilan tingla. Senga ba'zi bir mezonlarni aytib o'taman. Ularga yaxshi e'tibor bergin. Hech ular yodingdan ko'tarilmasin. Ulardan vaqti kelganda foydalanasan. Bu aytganlarimga amal qilsang, ering bilan go'zal hayot kechirasizlar. Mas'ud, baxtiyor va saodatli bo'lursizlar. Bizlar ham, har ikki oila, bizning ham, eringning oilasi ham huzur halovatda baxtiyor bo'lamiz. Aks holda, ya'ni aytganlarimga amal qilmasang, ikkala oilada ham huzur halovat bo'lmaydi. Sen o'zing bir jahannamda yashagandek bo'lasan. Qizim, endi senga aytadigan 10 o'gitimga quloq sol. Bularni doimo yodingda tut. Birinchisi,
qanoat sohibasi bo'l. O'z holingga shukr qil. Ya'ni ering uyiga nima yeki olib kelsa, u xoh yeydigan, xoh kiyadigan narsa bo'lsin, xushfe'llik bilan, go'zal odob bilan qabul qilib ol. Eringga tashakkur aytib, xushnudlik ko'rsat. Zero, baxtli hayot kechirmoqning bir yo'li o'z holiga shukr etmoqlikdir. Holiga shukr etmagan, o'z nafsini tiymagan kishida ko'ngil huzuri, qalb rohati bo'lmaydi. Ikkinchi o'g'it, eringga itoat qil, qil degan ishlarini qil, qilma deganini qilma. Ya'ni ering bilan suhbatlashganda, muloqotda bo'lganda itoatli bo'lishingni, uning so'zlarini odob bilan tinglab ado etishingni, sening so'zlashib, quloq solishingdan tushunib oladigan bo'lsin. Shunda Alloh taolo sendan xushnud va uyingiz saodat nuridan porloq bo'ladi. Uchinchi o'g'it, eringning ko'zi tushadigan joylarga yaxshi e'tibor ber. Ya'ni uyining ichini, tashqarisini nihoyatda toza tut. Shunday qilki, hojangning ko'ziga bir chirkin yer ko'rinmasin. 4-o'g'it. Ustboshingni toza tut. Ering faqat xushbo'yini sezsin. Dimog'iga yomon hid kelmasin. Chunki yomon hidlar ering ko'zi o'ngida sening obro'yingni tushiradi. Sendan irganishiga sabab bo'ladi. Shuni yaxshi bilgilki, tozalik va zariflik eng yaxshi narsalardir. Inson ko'ziga xush ko'rinishlik shular bilandir. 5-o'g'it. Ovqatni vaqtida tayyorla. Ya'ni ovqatlanish vaqtini hech qachon kechiktirma. Ering qachon ovqatlanishga o'rgangan bo'lsa, o'sha paytda ovqatingni tayyorlagin. U kelishi bilan darhol dasturxon sol. Shuni yaxshi bilginki, ochlik insonning tez jahlini chiqaradi. 6-o'g'it. Uyqu vaqtini, uyg'onish paytini yaxshilab bilib ol. Ya'ni uning qachon uyquga yotish payti bo'lsa, o'rnini tayyorlab qo'y. Zero uyqusizlik insonni xafaxon qiladi. Asablari buzuq, xafaxon odamlarning ixtirosi muhabbatini sekin-sekin so'ndiradi. 7-o'g'it. Hojangning moli va ashyosiga juda e'tiborli bo'l. Ya'ni hojangning mol dunyosini yaxshi saqla, ashyolarni avayla, muhofaza qilgin. Chunki uning mol dunyosi senikidir. Erining mol dunyosini isrof etmaslik ish bilish va qadriga yetish demakdir. 8-o'g'it. Eringning qarindoshi va yaqinlariga hurmat ko'rsat. Ya'ni hojangning qarindoshlari va yaqinlariga hurmat hojangning e'tiborini qozonmoq demakdir. Ularni hurmat qilish hojani hurmat qilish demakdir. Bu esa qadr va e'tibor qozonish demakdir. 9-o'g'it. Eringning sirini boshqalarga aytma. Ya'ni eringning ba'zi sirlarini bilgan vaqtingda ehtiyot bo'lib, uni saqla, birovlarga aytib yurma. Agar aytib qo'ysang, uning g'azabini keltirib qo'yasan, ishonchini yo'qotasan. Bunda tuzayotgan oilangiz buziladi. Oxiriga 10-o'g'it. Eringning dinga to'g'ri keladigan barcha buyruqlarni ado qil. Ya'ni hojangning dinga uyg'un bo'lgan buyruqlarni bajarishda tanbal bo'lma. Hech qachon unga nisbatan itoatsiz bir harakat bo'lmasin. Agar shunday bir harakat bo'lsa, senga kim saqlab, oxiri dushman bo'ladi. U senga dushmanlik yo'lini tutsa, sen ko'p zarar ko'rasan va qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Shuni yaxshi bilib olginki, hojang xafa bo'lganda sen nashali, xursand bo'lishdan u xursand bo'lganda sen xafa ko'rinishdan juda ehtiyot bo'lgan. Chunki uning xafa bo'lgan paytida sening xursand ko'rinishing, uning quvonchli bo'lgan vaqtlarda sening g'amgin bo'lishing unga ham dard bo'lmaslik kabi bir qusurni o'rtaga tushiradi. Bu esa fahmsiz va tarbiyasi yomon odamlarga munosib ishdir. Sen esa bu kabi yuksak bir tarbiya ko'rgan aqlli va oqila xotinlarga munosib emas. Bolajonim, eringga qanchalik ko'p sevgi va hurmat ko'rsatsang, o'zing shunchalik muhabbat va hurmatga erishasan. Aytganlarini qanday bajarsang, so'zlarini tinglasang, shu darajada muhabbat va hurmatga sazovor bo'lasan. Farzandim, shuni yaxshi bilginki, bu o'g'itlarimni o'rniga qo'yib bajarib, keragichalik amal qilib, o'zingning shaxsiy istak va orzularingga erishishing uchun ering ham o'z istaklariga erishishi kerakdir. Ering, hojangning istaklarini o'zingning orzu istaklaring deb bilsang, u holda bu o'g'itlarimga amal qilgan bo'lasan. Izoh va o'g'it. Ey oila uyasida jannat hayotida yashashni istagan xonim, qardoshlar va kelinchaklar.
Bu o'gitlarni, ya'ni 10 o'gitni qiziga o'qitirgan islomga mansub ona ushbu mezonlarni hayoti davomida tajribadan o'tkazgan va oila uyasini ushbu qoidalar bilan jannat makon bo'lishini qiziga tushuntirgan. Oila shirin turmush qurish va uni chiroyli idora etish uchun har bir oqila xonimga va turmushga chiqquvchi aqlli qizga ushbu o'gitlar suv va havodek zarurdir. Qisqasini aytganda bu 10 o'git oila qurgan va yoki qurmoqchi bo'lgan har bir ayolga keraklidir. Qanoat sohibi bo'lish shirin turmush qurmoqchi bo'lgan har bir oilaga lozimdir. Erga itoatda bo'lmoqlik uyida totuv bir hayotda yashashni istagan har bir ayol uchun havo va suvdek zarurdir. Erning ko'zi tushishi mumkin bo'lgan yerlarga yaxshi e'tibor berish, erni o'ziga mehr rishtasi ila bog'lash demakdir, uyiga bog'lash demakdir. Qanchalab go'zal chehrali, go'zal qomatli yosh ayollarni bilasizki, ularni taniysizki, andishasiz yoki tamballiklari uchun erlari tarafidan sevilmaydilar va ardoq. Demak, aqlli bir onaning tarbiyasini olgan qizga uylanmoq kerak ekan. Ayolni tarbiyalamoq kerak, oilasi yaxshi qizlarga uylanmoq kerak. Badbo'y joylarni tozalash erining qalbini o'ziga rom etmoq demakdir. Xushbo'y hid kelmaydigan ayol qancha go'zal bo'lsa ham odamni jirkantiradi. Oqshomlari erini dog' dasturxonlar, yog'li liboslar bilan kutib olish aqlli xonimlarga to'g'ri kelmaydi. Ovqatlanish vaqtini, uyqu vaqtini yaxshi bilish zarur. Otalarimiz jon bo'g'izdan chiqadi deydilar. Rejali oila hayoti jannat demakdir. Ayol eriga, uning odat va qiziqishlariga bog'liqdir. Uning vaqtini tejashi, farog'atini saqlash kerak. Xojasining mol-mulkini saqlash. Erining mol-mulki demak, bolalarining mol-mulki demakdir. Uyda er mulkini tejamaydigan, saqlashni bilmaydigan xotin bu uyning bekasi bo'lmog'i dushvordir. Erining mulkini tejash va saqlashni o'rganish va bu yo'lda to'g'ri durust harakatda bo'lish har bir xotinning baxti uchun zarurdir. Erining qarindoshlariga hurmat ko'rsatish bu aqlli ayol uchun eng to'g'ri yo'ldir.